mana hozir 2 rakatdan umra ibodati uchun 2 rakat namoz o'qib oldik. Ana endi niyatini qilamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Amin. Allohumma inni uridul umrata fayassirha li va taqabbalha minni. Ey Allohim, umra ibodatini ado qilishlikka niyat qildim. Allohim, o'zing bizga yengil oson qilgan va bizdan uni qabul qilgan. Allohu akbar deymizda, labbaykani aytamiz endi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayka la sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Lakana sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata لك والملك لا شريك لك bu labbaykani inshaalloh yurib hozir to haromni Ka'baga borib tavofni boshlaganimizcha aytamiz. Endi mabodo u kimga qilmoqchi bo'lgan odamlar bo'lsa umrani. Allohumma inni uridul umrata an masalan Muhammadin yoki an Fozilxon. Fayassirhali fataqabbalha minni deyiladi. Allohim bu umrani Fozilxon nomidan niyat qildim. Alloh o'zing buni oson yengil qilgan va bizdan buni qabul qilgan deb niyat qilinadi. Marhamat.